hurmatli polkovnik, Samarqand viloyati Samarqand shahriga turli xizmatga jalb qilingan shaxsiy tarkib saqlandi. Axborot beruvchi podpolkovnik Tuxumurodov. Salom o'rtoqlar. Bugungi paytda Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab kuchaytirilgan reyd tadbirlarimiz olib borilmoqda. Benzino ko'chalari bo'ylab harakatlanib kelgan ushbu Gentra rusumli avtoolov yo'l-patrul xizmat xodimlarimiz tomonidan to'xtash ishorasi berilganda haydovchi to'xtamasdan harakatni davom ettirib ketdi. Ushbu qoidabuzar haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasiga asosan ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Gagarin ko'chalari bo'ylab harakatlanib kelgan Cobalt rusumli avtoolov haydovchisi harakat davomida transport vositasiga o'rnatilgan monitordan foydalanib kelayotganligi sababli to'xtatilib, xizmatda foydalaniladigan maxsus planshet yordamida tekshirilganda haydovchimiz spirtli ichimlik iste'mol qilib, sud idoralari tomonidan haydovchilik guvohnomasidan mahrum etilgan bo'lsa-da, avtomashinani boshqarib yurganligi ma'lum bo'ldi. Nima xulosaga ega bo'ldingiz? Haydovchiga nima deb qolasiz? Qoidalarga rioya. Yana boshqarasizmi shu holatda? Qachon boshqarasiz avtomashina? Shu guvohnoma olganman. Ushbu holat bo'yicha qoidabuzar haydovchiga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Harakatlanib kelgan Gentra rusumli avtoolov to'xtatilib, spirtli ichimlik iste'mol qilganlikda gumonlanib, maxsus xizmatda foydalaniladigan Alkostop 8000S apparati orqali tekshiruvdan o'tkazilganda haydovchimiz spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtoolovni boshqarib yurganligi ma'lum bo'ldi. Aroq qancha vaqt oldi? O'chirim? Aytalim. Men holatda boshqarish tavsiya qilmayman. Xato narsa ekan. Birimga bo'lsam, uchrimga bo'lsam. Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashina boshqarib kelgan haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berilmoqda. Barcha haydovchilardan bu kabi holatlardan o'zlariga kerakli xulosa chiqargan holda spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashina boshqarmasliklarini va yo'llarda yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Kuchaytirilgan reyd tadbirlari shahar ko'chalari bo'ylab davom etadi.